18 bab. O yılı küzdə bağ və hoylumuzdaki beydaşq ilingan üzümlər bəhli oxşagan idi. Çiləkdək çoğunluqdaki sancaq üzüm sapaqları hazırlı beğişidin üzülüp düşüdüğəndək sangılap duratdı. Hər bir danisi baş maltaqdək yoğallıgan qızğuç, sarığuç üzümlər quyaş nurda kehrivadək cülalanıb, tanlaylarda sarıq su payda qılatdı. Dadam üzümlər çekilişki başlayan vaqtdan tartib, hər günü bedişdiki yavuşaq, yupurmaqlarını az-azdan tutap turgan bolğaşqımı, sangılap turgan üzüm sapaqları yupurmaqdan köpdək görünətdi. Sarıq hərə, qapaq hərələr qunguldap uçqınıca üzümlərinin şirnisini aş közlük bilan şoraydı. Bu günlərdə dadam kəm söz bulup qalğaydı. Hər qaçan təbəssüm cilvə qılıb turduğan çırayı həmkin, mehri tökülüp durduğan gözleri təşvişlik idi. O günü məsciddən bandat namazını oqub kiribla uçaq beşida naştılıq təyirlağatqan anamğa adıdagi yat halda soğuqdaydı. Boldi, uçaq beşida misildap durmay, balalarını təyar qılsıla. Anam təəccübləngan halda dadamğa qaradı. Nemish boldi, ətigəndə bir yerga barmaydıqandımız? Yığınaçımız deydi o, dedi dadam qısqılı cavab berib. Şundaqdımı o, yığınğa naştı qılmay barmasmız? Qasanğa un salsamlı buludu. Bir soyutumdan aşıcı ölüb. Boldi, uçaqның otun öçürsülə. Aşını yığındın keyin itila. Av məldik aktivlardan keyin qalsaq, köңlüdüğumı var. Qarşılıq körsətməkçi, narazılıq qılvadıdı dəb, toxunaq balağı tıqışıdı. Dadamның alpazı qırab, anam lam cebdemidi. Üzüm bilan qo'rqnanda naştı qildik. Balalarni kiyindirib tayyor qilsila, dedi dadam anamni yana oldirib. Yig'inga bala barmisin bola? dedi anam. Hammanglar qatnashadiganmiz. Qeri, ojiz, kasal bo'lsa, zambalga silib, bovoqlarni quchoq qilib kelinglar deydi. Ildam bo'lsila. Bag'iriq, bag' to'g'raq, kanay to'g'raqdagi barliq aholi Məxsum bayının qorusu altidagi maydonga sudək axdı. Biz yetib gəlgəndə meydan xuddi şənbə bazırdək adamlar bilan mıx-mıx bulub ketgan idi. Ətrafıga adam yığıb çaqçaqlaşıyatqanlarmı, 3-4 g'ujmaklashib, halmon qilishayotganlarmı, yolg'iz o'ltirib, xiyolga ketganlarmı bar idi. Yanala balalar g'amsiz idi. Qo'g'lishatdi, churqirishadi. Meydanның sırtıq bağlap qoyğan eşəklər bəs-bəsdə hangırışatdı. Qozu düşməhəldə Məxsudqan bayının qorusudan naillik yeri ıslatığa rəhbərlik qilish komitetinin vəkili rayon başlığı qatarlıq kadrlar çıxıb gəldi də udul vaqtlıq yasalğan yığın səhnəsiyə qarab baxdı. Yerdən 1 metr egizlikdə götürüb yasalğan tup səhnə xəlili çoğ idi. Səhnəyə bir qatar şirar orunduqlar tizilğan olub, İki tarafga o'rnatilgan mo'mi yog'ochga plakat esilgan. Plakatga qog'ozga yozilgan shuarlar chaplab qo'yilgan edi. Mo'mi yog'ochning uchiga chigib qo'yilgan qizil bayroq sovuq kuch shamolda to'xtamay lapildaydi. Kadrlar sahnaga chiqib o'ltirib bo'lgandan keyin rayon boshlig'i sahnaning oldiga kelib, qo'ldagi qalay kanayni og'ziga to'g'irlab, kishilarni tinchlanishga, tartib saqlab, jim o'ltirishga buyurdi. Bir oram tamak çekicilik vaqt o'tganda meydan asos jihatdan tinchladi. Ata-onalar tartib intizomni buzsin debmi aytavur balalarning qo'lini mahkam tutib olgan edi. Akam, acham, men dadam bilan onamning o'ttirsida turgandik. Dadamning qo'limni tutib olgan alqanlari nimishqidir sovuq tarlab ketgan edi. Rayon başlığı kişilərinin diqqətini səhning mərkəzləşdiriş üçün arqa şuar to'g'ladi. Kişilər onunğa əgişib, qo'llarını egiz ko'targicha "Yaşasın, yo'qtayli" deb varqiraydi. Dadam har qatim "Yaşasın, yo'qtayli" deb to'lg'anda qo'limni ixtiyorsiz mahkam siqatdi. Necha minglagan kishilarning "Yaşasın, yo'qtayli" degan sadosidan Bağırıq asmini lərzi kəlgən idi. Rayon başlığı şuar to'lab bo'lgandan keyin
sahnaning o'rtasida o'ltirgan Noyalik yer islotiga rahbarlik qilish komitetining vakili bilan azroq quloq qaqishib olgandan keyin sahnaning liviga kelib, qalay kanayni og'ziga tutib, varqirab turib, xili uzoq so'zladi. Rayon boshlig'i shanba bozorga yer islotidan 1 yil burun Mostos salohiyati bilan tuyuqsiz paydo bo'lib qolgan edi. Shaharga ancha yiroq bo'lmagan bu bozorga ushshaq hunarvar kassoblar kelib ketib turgan bo'lg'achqa, bozordagi kishilarning ko'ziga ancha chilqib ketmagan edi. U har kuni bozorning do'xmishidagi Azna masjidning oldida bir yog'och o'rindiqni qo'yib olib, xurjunidagi mozdozlik asboblarini yeyib qo'yib, kishilarning cho'ruq, o'tik, mas kalashlarini yamab beradi. Asosli xaridorlari masjidga kelgan namozxonlar edi. Bozorda uningga o'tik, cho'ruq, masa, kash buyurtilganlar, tikkizadiganlar yo'q deyarlik edi. Xaridorlarning ko'pinchisi uningga oyoqlarini yamatadi, chamlatadi. U hunarlarni to'limi puxta silliq qiladi. Xaridorlar buyurmasimi yamab, chamlab bo'lgan oyoqlarni qaragul, qazon kuyisi, kala yog'i va allaqanday narsalarni aralashtirib tayyorlagan may bilan o'z rangida maylab qo'yadi. Qilgan ishiga baho qo'ymaydi. Chog'lab bersizlar deb turib oladi. Qanchalik haq bersa, rahmat ashqalar deb oladi. Bozor do'xmishidagi osh buzilga kamdan-kam kirib tamoq yeydi. Ko'pincha navoiydan non elib, tonur beshidla qaynoq suv bilan yeb, qo'rsqin to'qlaydi. Xushbichim, mungdashqoq odam edi. Yeniga kelgan har qanday odam bilan asoli chiqishib, ko'ni tunishlardek mungdishib ketadi. Har qanday ichmijaz, mo'rmas odammi uning bilan ikki og'iz mungdashsa, ich bag'rini to'kib tashlaydi. Bir oy ichida shanba bozorliklar bu mozdozni azaldan mush yurtda bor odamdek his qilib qolgan edi. 1 yildan keyin bir xil rangda, o'xshash posonda forma kiygan askarlar miltiqlarni bo'yniga esib, bir qo'lida ara, bir qo'lida sivat ko'targancha yo'l bo'yi tezak terib, sivatga to'lgan tezaklarni yo'l bo'yidagi etizlarga to'kib, untinsiz o'tib ketdi. Ularga so'ngdishibla yangi hukumatning kadrlari keldi. Ana shu chaqda Mozdoz masjid oldidan g'oyib bo'lib, kadr siyaqda qaytadan paydo bo'ldi. Uzoq o'tmay Mozdozlik salohiyati rayon boshliqqa almashdi. Shanba bozorliklar buningga hayron qolmagandek qiladi. Rayon boshlig'i o'xshashli xushbichim, mungdashqoq edi. Xizmat korpusidagi kadrlarni agashtirib, mahal berib, kambag'al namrodlarning uylariga kirib suhbatlashadi. Ammo har qanday uyga kirsa, bir yutum sovuq suv chaqliq narsa ichmaydi. Necha hafta ichida uning atrofiga bir to'p aktiblar jug'landi. U xizmatlarni ash aktiblarga tayinib, taxmi kan qanot yaydirdi. Kanatlarda savat chiqarish kash kurslarini ochdi. Axşamları herib charchig'iniga qarmay, kash kurslarda dars o'tadi. Qayd ko'tirish, ko'ni jamiyat bilan kurash qilish haqida nutq so'zlaydi. Shanba bozorda yer islohoti to'limi o'ngishli ilib berildi. Chunki shanba bozor tavasidagi bag'ayriq, tog' to'g'roq, kanay to'g'roq, qumeriq, mayoq to'ng, to'qimeriq qatorliq 12 kanatdagi boylarning, zamindorlarning 15, 105, 15larning, mirob, bajgirlarning, qazi, xatib, imomlarning, bog'van, halvab, babkor, tevib, yachi, bedik, navatman, miskar, bo'richi, halvichi, yog'ochchi, tomchi, temirchi qatorliq hunarvar kasblarning, yer zaminlarining mo'sani, chorva mollarining tuyoqsani, ayvon saroylarining eg'izsani kichikgina yanchiq daftarga tafsili xotirlangan edi. U har bir kanatga berib, barliq kanat aholisini yig'ib, shu kanatga munosabatli kishilarning mol-mulklarini o'qib berganda, kanat aholisi hang-tang qilishqincha og'zini ko'kkutak ichib qilishqa edi. Ismi atalgan kishilar bu sansipurlarni anglab, lam-jim demay, beshini tuvan silib turish, shanba bozorida ijara kamaytish, yer islohot ilib berish, tarkib ayirish harakatlari tez o'ngishli ilib berildi. Turkumlab yetishib chiqqan kanat mahal aktivlari uningga jon dili bilan agashdi.
O xalq amısının rayığı baqatdi. Sadası qulaq salatdi. Çoğun kichik ishlarning hammasini xalq amısini qo'l ko'targizib qaror qilatdi. Dadamning dastlabida pomshik deb ayrilgan tarkibimi bog' eriqliqlarning talbiga ko'ngil rayiga binoan boy diqqat qilib qaytib bekitilgan edi. Rayon boshliqining qalay kanayda so'zlagan nutqi oxirlashgandan keyin bir pas sukutga cho'mgan maydon birdilla davolg'ib ketdi. Necha minglagan ko'zlar avval Maqsudxon bek qorosining yo'g'on naqshli darvozasiga, ondan asta-asta sahnaga tikildi. Shu tapda shanba bozordagi zomigar, pomishchik, aksil inqilobchi qalpoq kiydirilgan Abduqodirxon bek, Maqsudxon bek qatorliq 10 kishi qurolli xalq askarlarining yolab mingishi bilan sahnaga qarab ketyotdi. Ularning qo'llari keyniga qayirib bog'langan bo'lib, beshiga uzun qog'oz qalpoq kiydirilgan. Gardiniga birdan 3 burchak taxta qistirilgan edi. Taxtaga zomigar, pomishchik, aksil inqilobchi degan xatlar yozilgan edi. Abduqodirxon bagning gardinidagi zomigar degan taxtaning ustiga qizil rang bilan X belgisi sızib qo'yilgan edi. Xalq askarlari ularni sahnaning liviga ilib, oldini maydondagi ommaga yuzlantirib, qator tizildirgandan keyin pattingidan makkan besib turdi. Shu aman ularning bellari qismoqdek egildi. Bo'yniga esib qo'yilgan jinoiy qilmishlari yozilgan taxtalar yerga tegib qoldi. Men sinfiy dushmanlarga sinchilab qarab etib, birdilla vaqirladim. Voy, avutxon dadam borishga ayna. Dadam chaqqonlik bilan og'zimni tutib oldi. Jiddiylasib ketdim-u aytavur. Yo'g'on alqonlari og'zim bilan qo'shib, burnimni to'sib olgan edi. Nafas ololmay tepirlashga boshladim. Nima uchundir dadam dir-dir titraydi. Alqonlari muzdek so'g'uq edi. Dadamning ko'zi sahnaga, aksi outside'ga tikilgan bo'lib, og'zi burnimni tutib olganligi esidan chiqarib qo'ygandek qiladi. Dastlabda dadamning qo'ldan ajrab chiqish uchun tipirlagan bo'lsam, necha daqiqa o'tmayla mag'dursizlanishga boshladim. Ko'zim pultiyib, chaniqimdan chiqib ketay deb qolgan edi. Mingam minglab pichoq tiqqandek, ko'kragim qattiq bir narsa rahimsizlik bilan qamalgandek qattiq og'riyotdi. Baxtimga yarasha onamning ko'zi menga tushib qoldi bo'lg'ay, chaqqonlik bilan so'zib kelib, dadamning qo'lini silkib tushirdi. İçimga tartib nafas oldim. Ko'zimdan taramlab yosh to'kildi. Ammo unimni chiqarib yig'lashga petin olmadim. Dadam o'zining nima ish qilib qo'yganligini darhu his qildi. Papilgan bo'lib, beshimni mehribonlik bilan siladi. Boyla meni tunjuqtirib qo'yg'ili tasli qolgan qo'l endi beshimni silayotdi. Shundaqdimi dadamning titrayotganligini his qilyotdim. Sahnaga qayta nazar tashladim. Pattingidan makkan besilgan avutxon dadam beshini ko'tarishga tirishib bizga qarayotgandek qiladi. Ko'zlaridan taramlab yosh to'kiladi. Bundan bir yil ilgari avutxon dadamning ilkidagi yer 100 mo'g'mi yetmaydi. Shanba bozordimi, shahardimi al og'aylar bor edi. Shaharga bir kirib ketsa 2-3 haftasiz qaytib chiqmaydi. Oyda bir qatim degidek yeli bozordan, yeli shahardan bir top ağaylari adliq, məbilik chiqib mehmon bo'ladi. Mundaq vaqtda avutxon dadam mal ko'ydigilarni yig'ib, o'ylasida mashrab soladi. Bizni ashundaq mehmondorchilik, mashrablarga ancha-muncha daxil bo'lardik. Mayli shanba bozorda, mayli shaharda va mayli boshqa yurtlarda o'tkazilib turadigan o'g'loq tartishish, it talashtirish, xo'raz, qo'chqar so'qishtirish degandek o'yin tomoshalar avutxon dadamdan qochib qutula olmaydi. O'ylasidimi bir necha tuyoq, esil chapqir otlar, bir necha alpaz yaman to'paqdek itlar, mungizlari 2 yo'gam chiqadigan kichik bolaning kallasidek cho'nglik tashoqlari chetiga botmay qolgan, minsa put yerga tagimgidek yo'g'ingan qo'chqarlar, tumshiqlari bir kutnigidek, pochaqlari egiz tom kelgan, achchiqi kelsa itqimi, odamgimi etilib pashva etishdan yolmaydigan xo'razlar kam bo'lmaydi.
Shu yili qishda Kanay to'g'raqdagi Kona daryo qinidan hosil bo'lgan kengri yordamliqda shanba bozor bo'yicha o'g'loq tartishish, it talashtirish, qo'chqar, xo'ra so'qishtirish bo'ldi. Har qaysi kanitlardagi boylar o'g'loqchilarini, it, qo'chqar, xo'razlarni elib kelishdi. Avutxan dadamning qo'chqarlari maydonga tashlangan o'g'loqlarni faqatla tatqizib qo'ymadi. Avutxan dadam to'riq ayg'irig'iga minib o'g'loqchi boylarning oldidan surat bilan gidib o'tdi. Qo'chqarlarmi boshqa boylarning qo'chqarlari bilan mingisi sumg'ich uzishdi-yu, biror qitimmi zo'ng o'ltirib qolmadi. Yoki kaynini qilib turib olmadi. Avutxan dadam maydonda xuddi ashi yo'g'an tashoqlari chetiga patmay qolgan qo'chqarlardan bakarak kerilib mandi. Sapis tumqi tag'mi bak qirildi. Raqiblarning hasad ushqullayotgan ko'zlariga masqirlik bilan qarab qo'ydi. Hamma bala qaza it talashtirishdan kelib chiqdi. Talashtirish navbati Kanay to'g'raqliq Quddus Xonboy bilan Avutxan dadamning itiga kelgan edi. Bog'liqdan bo'shatilgan ikki it maydonga tushirildi. Ikki it xiris qilgancha bir-biriga qarab dahshat bilan etildi. Avval bir necha qatim o'rdakka chiqishdi. Birisi ostini engakdan, birisi tumshuqdan tishlashdi. Janjahli bilan silkishdi. Hele uning tumshuqini bu, hele buning tumshuqini u tishlaydi. Ikki itning tumshuqi qip-qizil qon bilan bo'ylab ketgan edi. Birisi amal qilib oldi pachiqini tishlashga tirishsa, yana birisi putlarini chaqqonlik bilan yig'ib olib, raqibining qo'lini tishlashga tirishadi. Birisi tashoqqa hamla qilsa, birisi pachoqqa hamla qiladi. Erib ketgan ikki it tang hasratdi. Og'izlaridan qon aralash sholi oqatdi. Avutxan dadam bilan Quddus Xonboy itlarning atrofida pir-pir piqiraydi. Ikkisining diqqati o'zlarining itiga markazlashgan edi. Itlarga qarayman deb ikki itning talashishini inchiqlik bilan ko'zitib turgan Abduvoyitxon nochiga usibmi saladi. Butkul maydon timtasliqqa cho'mgan edi. Itlarning yeng'ishiga ikki taraf bo'lib do't tikishgan qimavozlarning yuragi hayajonli dukkildaydi. Kimlardir yaqinqi 10 yildan beri mundaq vahshiy talashqa itni ko'rib baxmaganligini qoyillik bilan so'zlaydi. Tuyuqsiz g'ing qilgan bir ovoz anglandi. Avutxonning iti g'ingshidi. Quddus Xonboy shundaq degunicha yugurib berib, Avutxon dadamning itining quloqidan tutib, ding'ida kuchab tortdi. Talashayotgan ikki it achirishib ketdi. Ammo daqiq o'tmayla Quddus Xonboyning iti chaqqonlik bilan Avutxon dadamning itining oldi putini zarab bilan tishladi. Itimni qo'yvat nomard. Avutxon dadam chachirab borgancha Quddus Xonboyning itining quloqidan tutib, komshiriga zarbi bilan burmish qo'ydi. Shu aman itning og'zi tishlayotgan pachoqdan ajirdi. Nimdab mening itimni ursan, hay, chidamasla-da, dedi Quddus Xonboy Avutxon dadamning itini mahkam tutib turgancha. Sen bu nimdab mening itimning pachiqini ishtonga tishlatsan, nomard qo'y, dedi Avutxon dadammi Quddus Xonboyning itini mahkam tutib turganicha. Shu aman maydondagi tomoshabinlar davarab ketdi. Isqirtgan, vaqirgan ovozlar yorong'likni bir oldi. Ikki tarafning yordamchilari kelib, itni qo'llariga elib olishdi. Endi ikki it o'zining qo'llari bir-birining yoqasiga esilgan edi. Itning qanjoq itdak g'ingshig'ini anglamadingmi, Avutxon? dedi Quddus Xonboy. Mening itim g'ingshidimi texe? dedi Avutxon dadam qon to'lgan ko'zlarini piyoldek chekchetguncha. Nomardlik qilmajima, Quddus Xon. G'ingshig'ini mening emas, sening iting. Hamma xaloyiq angladi. Xuddi xudin kishidek hamzaq qilganni. Abduvoyitxon nochi ikki it o'zining yoqlariga mahkam kirishgan qo'llarini ikki yonga tortib qattiq silkishladi. Itqo bir hayvon. Ikkimi hayvonmi hamda? Nim xudin kishidek bezam gap qilishsan, ha? Abduvoyitxon nochi paylidan yonmay bir-biriga xiris qilishib turgan Avutxon dadam bilan Quddus Xonboyning to'llarining yoqasini qayirib, hölib-gölib qilib ikkisidan mush atdi. Mushning zarbisidimi yoki Avutxon nochining ayvisidimi aytovur ikkisi bir tilla yavaşlab qoldi. O'zlar bir haq gap qilsalar, Abduvoyitxon aka,
dedi Quddusxon boy uvalchilik tortgan qiyofat so'zlab. Avutxonning itining g'ingshig'ini silim anglagan bo'lib etdilar. Bo'ldi, men ortiq gap qilmay, dedi Avutxon dadam bo'g'ilgan holda push-push tiyinib. O'zlari haq gap qilsalar zodi. Abduvoyitxon nochi ikki etbazga tikilib qarab o'tgandan keyin eg'iz ochdi. Itning g'ingshig'ini rost, lekin qaysingning g'ingshig'ini ayirib bo'lguncha Quddusxon sal oldirong'iliq qilib qoldi. Deb baqsizlar Quddusxon, men bu yerda nimaga hasab ha? Pöpek süpürgügümü yoki odammi men? Quddusxon boy nima deyishini bilmay pushildi. Ko'zlaridan qoyil bo'lmaganligi chiqib turadi. Avutxon ishtimning komshirga qattiq urvatdi, dedi u ichini oldi. Silimi ishtimning putini ishlarga chanat turvatdilar, dedi Avutxon dadam qapoqlanib turib. Bo'ldi, har chiqinglar zuvaninglarni yig'inglar. Ishni qaytadan tarashtiraylik, dedi Abduvoyitxon nochi. Hasab, dedi Quddusxon boy. Hasab, dedi Avutxon dadam. İtlar qaytadan maydonga keltirildi. Abduvoyitxon nochi itlarni qo'yib berishga shart qilishga tamshilib turuvdi. Quddusxon boy ovozini qo'yib berib vaqirdi. Men itimni bundoq baqqollik talashtirmayman. Do't tikishiman. Bo'ldi hasab, menmi do't tikishiman, dedi Avutxon dadam. Men qanay to'g'riqlikdagi butkul zaminimni tikdim, dedi Quddusxon boy. Menmi bag'iriqdagi butkul zaminimni tikdim, dedi Avutxon dadam. Silning ziminlari mening ziminlarimga bo'ylashmay qolarmikin, Avutxon, dedi Quddusxon boy. Barliq mol-mulklarni qo'shab tiksizlar. At uloqlarimi shuni ichida. Hasab, dedi Avutxon dadam gardini qo'pirib. Quddusxon boyning qanay to'g'riqlikda mingdan ortiq zimini bor edi. Shunga Avutxon dadamning 100 mo'ga yetmaydigan ziminini ko'zga ilmay ashundoq cho'ng so'zlab o'tadi. Ammo Avutxon dadamning bu qitimliq o'g'loq tartishda utgan otlarning birdilla dong'i chiqib ketgan bo'lib, o'g'loq tartish xumori bor boylarning ko'z tushgan edi. Sotamanlar desa, biraming mo'zimin kelgidek pulga sotalaydi. Quddusxon boyning chiroyiga mamnunlik kulgisi jilvilandi. Keyiniga bir qadam yenib bo'lib, yana qo'shib qo'ydi. Yana bir shartim bor. Xo'sh, dedi Avutxon dadam. Yengilib qolsalar, xotin bolalarni elib, shanba bozordan chiqib ketilar. Tishko'lg'ishchaqliq bir narsa olmaylar. Ikkinchilab yurtga qaytib kelmaylar. Navoda men yengilib qolsam-mo, shunda qilaman. Avutxon dadam daqiq tengirqab turgandan keyin atrofdagi xaloyiqqa yuzlanib turib, ovozini qo'yib berib yig'zashdi. Xaloyiq, Quddusxonning lavziga guvoh bo'lish qaysizlar? Kimnikin lavzini yenib olsa, xotinning ishdan ko'ngligini kiyib, yog'lig'ini beshiga chigib, shanba bozorda bir oy jigida sotadi. Atrofdagilar paroqlab kulishdi. Xotirjam bo'linglar, guvoh bo'lamiz, deyishdi. Ikki it talashdi. Ikki itvoz itlarning qashig'iga yaqin kelib olmay, 4-5 qadam ariq qoldirib turishdi. Abduvoyit nochi butkul diqqati bilan itlarning talashishini kuzatdi. Itlarning og'iz burni qaytadan qonga bo'yaldi. Bir-birining quloqlarini tishlab uzib olishdi. Amdilikda oldi putlari bir-birining og'ziga kirib qolgan edi. Og'izdagi putqa magnunlarni pattirib, jon-jahli bilan silkishadi. Oxir Quddusxon boyning iti g'ingshibdi. G'ingshigandimi ovozini qo'yib berib, nolalik g'ingshidi. Qo'yilib ketgan ko'zlaridan qon aralash yosh oqdi. Quddusxon boyning chiroyi avval baqamdek qizardi. Keyin tamdek tatardi. Ondan paloqqa yiqilib tushdi. Avutxon dadam ikki barmog'ini og'ziga silib, chirrid birini isqatdi-da, ondan yugurib berib itini quchoqlaguncha qon yo'qi komsharlarga cho'kiltib suyib ketdi. Quddusxon boy lavzida turib, xotin bolalarni ilib yurtdan chiqib ketdi. Avutxon dadam itning sababidan qanay to'g'riqlikdagi ming-mo'liq munbat ziminning egasiga aylandi. 1 yildan keyin ijara kamaytish, yer islatdi, tarkib ayirish harakati bo'ldi. Qanay to'g'riqlikdagi ashu ming-mo'liq ziminning sababidan tarkibi pomishchiq qilib ayrildi. Rayon boshlig'ining so'zidan keyin Noillik yer islotiga rahbarlik qilish komitetining vakili qisqali so'zladi. Uning so'zi oxirlashish hamon maydon davab ketdi. Xalq askarlari gardiniga X belgisi chizilgan So'migar degan 3 burjakli taxtay taqilgan Abduqodirxon bagni sahnadan yolab ilib tushdi. Maydonning chetidagi quruq ko'lning bo'yiga ilib kelib, oldini ko'lga qartib turib yuklantirdi.
bir askar miltiqning uchini uning orqa mang'isiga tiradi. Shu daqiqada rayon boshlig'i qalay kanayni og'ziga to'g'irlab shoar to'lashga boshladi. Maydondagi minglagan amma uningga ergishib shoar to'lashga boshladi. Pang qilgan mudish miltiq ovozini "Yashasin, yo'qotayli" degan hayvatlik sado besib ketdi.